Ko'nglim qolsa bulbuldan ham, guldan ham. Qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham. Agar bir zot yig'lasa chin dildan ham. Onam yig'lar. Onam yig'lar, onam u. Sig'may qolsam shunday keng bu jahona. Osmonlarga ruhim bo'lsa ravona. Jonsiz tanam ustida ham parvona. Onam yig'lar. Onam yig'lar. Onamu tonar bo'lsa qo'limdagi tor dunyo 3 kun o'tmay unutkay do'st yor dunyo yer ko'kni titratib zor zor dunyo onam yig'lar onam yig'lar onamu eh guldik kulib yurmasmiding o'g'lim deb ko'rib ko'nglim to'lmasmidi o'g'lim deb onang o'lsa bo'lmasmidi o'g'lim deb onam yig'lar.